başka çi görmedi. Hazır kuzi yoruydu. Hiç fay bırak çidesin. Gönlü konu yapacaksın mı? Doğum bu takır. Hazır kuzi yoruydu diyemme. Hala uzakma. Hiç o yenge kayıt. Azizim o. Kıbayım. Hazır yetip varamız. Azizim o. Bırak sabır kıl. Yana az yine. Kuruyunu bir. Çukur nefes ol. Azizim o. Nefes ol. Nefes ol Kıbayım. Azizim o. Çukur çukur nefes ol. Böyle. Doktettin. Doktettin. Kuvruk başlandı. Meni dünyaga kelishim tarixi yaqin kunlarda boshimdan kechirgan sarguzashtlardan kam emas. Alloh meni tug'ilishimdanoq sinovlarda sinaganga o'xshaydi. Men oilada 10-chi bola bo'lib dunyoga keldim. Lekin tug'ilishim quvonchiga tez orada dahshatli qayg'u soya soldi. Natijada tengqurlarimdan ancha ilgari voyaga yetishimga to'g'ri kelgandi. Ortga qarab, men ochlik va urush dahshatlarini ko'rgan mamlakatdagi chekka bir tog'li qishloqdan chiqqan bolakay uchun muvaffaqiyatga erishish imkoniyati juda kam ekanini bilardim. Ammo shunday ibora bor. Bizni o'ldirmagan narsa bizni kuchliroq biladi. Xudo tomonidan yuborilgan har bir sinov meni hozirgi mavqeyim tomon yetaklab kelgani rost. Mana ko'rasiz. Ammo boshimizdan bir narsa. Bu kuniga 24 soat. Oxir-oqibat inson bo'lib qolishi mumkin. Xush kelibsiz. Sizning xarakteringiz va shaklingiz. Bu xarakteringiz odatda Nima deb o'ylaysiz? Aksariyat aqlli odamlar, ko'plab diplom sohiblari hayotda omadsiz bo'lishadi. Nima deb o'ylaysizlar? Omadli inson kim? Va siz uchun omad nima? Kim aytadi? Tinimsiz mehnat. Erkin bo'lish. Ko'proq oylik olish. Ko'proq pul topish. Moliyaviy erkin bo'lish. Kursiz ham baxtli yashash. Sevgan kasbingiz bilan shug'ullanish. Hamma narsaga ulgurish. Men bilaman. Javob berishim mumkin. Kim? Muvaffaqiyatli bo'lish. Bu albatta moliyaviy erkin bo'lish degani. Oddiyroq aytganda ko'proq pul ishlab topish. Bilsangiz boshqalar uchun ham namuna bo'lish. Izdoshlarini ruhlantira olishida shaxsiy namuna bo'lish va o'z oldiga arzirli maqsadlar qo'yish va ularga erishish kerak. Mansab pog'onasiga ko'tarilishda esa inson shak shubhasiz o'z mavqeyidan mutlaqo foydalanish kerak. Ha. Va albatta talabgir bo'lishim. Biroq yuqorida aytilganlarning barchasida bitta biroq mavjud. Kichkina, ammo juda muhim biroq. Shu bilan birga u firibgar bo'lmasligi kerak. Kim firibgar? Davlatov Said Murod Rajabovich firibgarlikda ayblanib hibsga olinasiz.
Men talab qilaman. Men mayor Mingboyevman. Bu shaxsimni tasdiqlaydigan hujjat. Ishning barcha holatlariga oydinlik kiritish uchun biz bilan ketishingiz kerak. Sizning ustingizdan shikoyat tushgan. Qanday shikoyat? Firibgarlik harakatlarini amalga oshirish, hibsga oling uni. Kutilmaganda jarlikka qulab tushgandek bo'ldim. Bir lahzada hammasidan judo bo'ldim. Bir necha yillik mehnatlarim bir soniyada ko'kka sovurildi. Xuddi qulayotgan toshlar orasida qolgandekman. Uzoq yillik mehnat natijasini yo'qotish qattiq zarba berdi. Ammo men uchun eng muhim sinov bu izdoshlarimning ishonchini yo'qotish edi. Uni qayta tiklash juda murakkab. Oldinda esa hayotdagi asosiy imtihon, munosib inson maqomi uchun kurash turardi. Shunday bo'lishi mumkin. 174 ta odam unga ishonadi. Pulni ber. Shuna xotinini payqamagan bo'lsa. U ma'mur va hisobchiga pora bergan. Yaxshanki, hisobchi hamma narsani tan oldi. Katta rahmat. Sen qayerda eding, a? Bu vaqtda Bishkekda emasdim. Men ularga ishongandim. Said, ishongandim deganing nimasi? Yosh bolani gapini gapiryapsan. Axir bu biznes. Yerbol, ularni sotib olishini qayerdan bilibman? Ular bilan anchadan beri ishlayman. Xo'sh. Vaqtimiz juda oz. Muammoni hal qilish kerak. Zarar miqdori. Senga aytdimmi? 1,846,000. Dollar mı? Dollar mı? Jin ursin uni. Boshdanoq ishonmagandim unga. Uzr, qaraychi. Chiq gaplashamiz. Askar nimalar bo'lyapti? Mendan qarzsan, buni bilasan. Hisoblagich yoqilgan. Seni deb bilasanmi? Qancha zarar ko'rganimni. 4 oydan beri pullarimni kutaman. Askar axir va'da berganman. Buni nima keragi bor? Va'da? Qanaqa va'da u? Ey, tomoshini yig'ishdi. Yolg'on ertaklaring bilan hammani boshini qotirding-ku. Men seni o'ldiraman u. Astag'fir. Qo'ysang-chi, tinchlan. Sen ekansan-da, Said. Ha. Nima, shunaqa zo'rmisan? Quloq sol, Said. Yo pullarni qaytarasan. Yoki o'lasan. Tushundingmi? Tushundingmi? Qo'lingga erk berma. Bosh nima gap? Sen kimsan? Nega kelding? Qani daf bor. Qimirlama. Qimirlama dedi. Tinchlan. Bo'masa o'zgarma! Qo'yyapsanmi? Tinchlan. Qo'yvar uni! Asqar, yetarli. Tinchlan. Qo'yvar! Qurolni tushir. Qurolni tushir. Qurolni tushir, shunda qo'yvarman. Sekin. Eshityapsanmi? Tinchlan. Qurolni tushir va men uni qo'yvaraman. Mana, mana. Mana, bo'ldi. Qo'yvardim. Eshityapsanmi? Bo'ldi. O'zingni bos. Qurolni tushir. Sizga ham, bizga ham bundan yaxshi bo'lmaydi. Bo'la qol. Sizga ham, bizga ham muammo kerakmas. Tushir dedim. Shu yerda turibmiz, hech qayerga ketmaymiz. Bo'ldimi? Asqar. Senga so'z berganman. Qaytaraman deganman, shundaymi? Nima deyapsan, Said?
Hozir kirib, hozir. Quloq sol. Ha, va'da berganman, ammo javob ber. Pulni biror marta qo'limga berganmiding? Bu meni pullari. Ha. Ammo menga bermagansan. Pul ishlash uchun boshqalarga bergansan. Men esa olmaganimni qaytarmoqchiman. Sayyid, aqldan ozganmisan? Bu nimasi? Hozir kirib ol. Tushunyapsanmi? Biror marta uyinga borib qarz so'raganmanmi? Yo'q. Buni bilasan. Bir oy davomida pulingni qaytaraman. Bu oddiygina pul. Bo'ladi. Nimalar deyapsan, Sayyid? Men senga bir oy muhlat beraman. Muddat ketdi. Yaxshi. Atiga. Atiga bir oy. Bir oy. Bo'ldi. Bir oy. Xo'p, yaxshi. Bo'ldi, bo'ldi. Bu senga oxirgi muhlat. Bo'ldi. Bora qol. Bu nima qilganing, Sayyid? Aqldan ozdingmi? Axir pullarni olmagansan. Eng yaxshi advokatlarni yollaymiz. Ha, eng yaxshi advokatlarni topamiz. Ular aybsizligimni isbotlaydi. Ha. Osongina isbotlaydi. Ha. Ammo bu odamlarga pulini qaytarmaydi. Bu odamlar meni uning sherigi deb bilishadi. Flemingga yetish imkonsiz. Ular pullarni meni ofisimda berishgan. Quloq sol. Fleming ularni aldagan. Nega sen jazolanishing kerak? Ha? Quloq sol. Bu juda katta pul. Butun mulkingni sotgan taqdiringda ham bunday katta pulni to'la olmaysan. Men buni tushunaman. Men buni tushunaman, xuddi keyinchalik insoniy qadriyatlarni pulga sotib olib bo'lmasligini tushunganim kabi. Menda talov bor edi. O'zganing qarzini to'lash yoki to'lamaslik. Axir bir tiyin olmaganman. Mutlaqo. Buni rad etishga to'liq haqqim bor. Ammo keyin nima? Keyin nima? Pul mushimmi yoki mening insoniyligim? Keyinchalik bu bilan qanday yashayman? Pulni ku ishlab topa olaman. Bu bor yo'g'i pul. Agar odamlarga pullarini qaytarib olishga yordam bermasam, men o'zimni kechira olmayman. O'zimni hurmat qilmay qo'yaman. Eng yomoni keyin nomimni oqlay olmayman. Psychological. Then and only then is it economic and social. İnsan şəxsiyyətinin məkanı ruhiyyət. Şundan keyingina iqtisad və ictimailikdir. When it comes to management and business relationships, İş münasibətlərini başqarış haqqında gəp getkənidə, it is impossible to ignore the psychodynamic factors. Psixodinamik amillərini etibarsız qaldırıb bolmaydı. Men kompaniyangizga a'zo bo'lmoqchiman. Mr. Said Murad would like to join your company. Yana maxsus o'quv dasturida qatnashmoqchiman. To take your training course. Ayniqsa o'quv qo'llanmangizga juda qiziqib qoldim. And he is very interested in your investment program. Well, you certainly have good taste. I think we can take care of that today. Uni aytishcha yuqori dedingiz bor ekan. Bugun bu borada kelishib olamiz. Aynan shuning uchun uchib keldim. Kelajakda sizlar bilan hamkorlikda Qozog'iston, Qirg'iziston, O'zbekiston, Tojikistonda birgalikda ishlasak degandim. That's why he came here today and he would like to invite you in the future to Kazakhstan, Kyrgyzstan and Uzbekistan and Tajikistan to work together. What do you think about it? I think we could do that. Yaxshi taklif. Birgalikda ishlashimiz mumkin. Rahmat. If you want to be successful in earning money,
Agar omadli bo'lib ko'p pul ishlamoqchi bo'lsangiz, then you need to reprogram your thoughts to those of a millionaire. U holda o'z fikrlash doirangizni millionerlarning fikrlashiga almashtirishingiz darkor. Invest in a business. Biznesga sarmoya kiriting. Invest in a partnership. Hamkorlikka sarmoya kiriting. Invest together with people who have ability and skills. Malaka va imkoniyatlarga ega odamlar bilan hamkorlik qiling. Invest together with people who will give a personal guarantee. Shaxsiy kafolat beradigan odamlar bilan birga ishlang. Invest with me. Men bilan sarmoya kiriting. I'm a millionaire. Men millionerman. Invest with me and make money. Birgalikda katta pul ishlang. We have projects. Bizni loyihalarimizda hotel, mehmonxonalar, real estate and construction. Ko'chmas mulk qurilishi, nightclubs, tungi klublar, restaurant, restoranlar and more. Va shunga o'xshash narsalar mavjud. All of these are in Ukraine now. Bularning barchasi hozir Ukrainada. And they'll be coming to Kyrgyzstan, Kazakhstan and Russia in the near future. Yaqin kelajakda u Qozog'iston, Qirg'iziston va Rossiyada ham bo'ladi. Who wants to be my partner? Kim meni sherigim bo'lishni xohlaydi? Who wants to be a millionaire? Men. Men. Hammasi to'g'ri va mukammal yozilgan. Qisqasi men sizdan faqat shuni kutgandim. Bu yerda 5000. Haqiqiy professional ekanligingiz yaqqol ko'rinib turibdi. Xo'sh. Yaxshi ishni rag'batlantirish shart. Bu borada haqsiz. Shunisi durust. Boshqalardan farqli o'laroq sizda katta pul ishlash imkoniyati paydo bo'ldi. Savol tug'iladi. Bundan foydalanishga tayyormisiz? Meni juda yaxshi bilasiz. Bu yerda 174 ta familiya bor. Ular pullaridan mahrum bo'lgan insonlar. Vaziyatni tuzatish niyatidaman. Men kreditga pul olib, bu odamlarning hammasiga birdan qaytarmoqchi edim. Garovga qo'yishga esa hech narsam qolmadi. Sotish va berish mumkin bo'lgan hamma narsani sarflab bo'ldim. Hozir noiloj holatdaman. Sizni yig'ishimdan maqsad iltimos qilaman sizlardan yana bir bor ishoning menga. Qo'lingizdan kelsa. Ertaga soat 12:00 bank vakillari bilan uchrashmoqchiman. Men ularga nimanidir garov sifatida taqdim etishim kerak. Agar hali ham menga ishonsangiz, yordam bering iltimos. Nima bo'lgan taqdirda ham sizlardan minnatdorman. Agar biror qarorga kelsangiz, ertaga tongda sizlarni kutaman. Rahmat. Ha, shunday qilishga majbur edim. Xuddi so'nggi umidimdan foydalanayotgandek his qilardim o'zimni. Kutilmaganda atrofni zulmat qopladi. Ana shu tubsizlik ortida nima bor? Hozir nochor holatda so'nggi xasga ham yopishardim. Har kimning o'ziga xos xotiralari mavjud. Ayniqsa shunday joylar borki, u yerda o'sha xotiralar teranroq namoyon bo'ladi. Men uchun esa gavjum shahar chetidagi mana shu sokin go'sha shunday hissiyotlarni taqdim etardi. Quvvat manbai, hayot chorrahalaridagi o'ylab oladigan joy. Taqdir izmiga ko'ra bu o'rindiq yoniga ko'p kelganman. Aynan shu joydan o'tmishga nazar tashlayman. Kelajagimni ham aynan shu nuqtadan kuzata olaman. Ey yaratgan Qodir egam. Hozir og'ir vaziyatdaman. Ha.
Topşirdim. Oyimga institutga kirganimni ayt. Agar o'qishni xohlasangiz, $300 bo'ladi. Qarshi chiqmang o'yi. Baribir Rossiyaga ketaman. Salom. Hujjatlaringizni taqdim eting. Ish yo'q dedim senga. Jo'na, jo'na bu yerdan. İş gerek. Ama iş gerek. Yok, vakansiya yok. Bordim ham yo'q, tozalamaydi. Chunki chiqindixonada yashashga o'rganib qolgan bu yalqovlar. Sen kimsan? Kimsan deyapman? Bu yerda nima qilyapsan? Men shu yerda joy. Qani hozir odam bo'l. Nima bu senga yotoqxonami? Jona, jona deyapman senga. Hozir? Hozir militsiya chaqiraman. Yaxshi. O'rnashib olganini chi buni? Yaramas. Jo'na, jo'na dedim-e. Ketyapman-ku. To'ng'ilashingga o'ylaymi seni? Jonga tegib ketdilaring-ku. Muttahamlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zingga ma'lum. Faqat sengina hammasidan xabardorsan. Bu shafqatsiz dunyoda azob chekib o'lib ketishni istamayman. Sendan boshqa suyanadiganim yo'q. Meni haq yo'lingdan adashtirma, Xudoyim. Hammasi yaxshi bo'lishiga ishonaman. Qiyinchiliklarni mardonavor yengishimga sabr ber. Ha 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 ha
Marhamat qaydim ingiz. Rahmat. Osh bo'lsin. Said Murod. Nima deysiz oyjon? Bu yoqqa kel. Hozir. Nima bo'ldi? Menga qara Said Murod. Ko'ryapsanmi, eshik sinib ketibdi. Joyga qoqib qo'yish kerak. Ma. Men eplolmayman-ku, oga. Hech qisi yo'q bo'lam. Men o'zim o'rgataman. Erkak kishi hamma narsani bilishi shart. Qara. Bu qo'lingga mixni olasan. Ikkinchisiga teshani. Teshani mana bu yassi joyi bilan mixni qalpog'iga o'rasan. Tushunarlimi? Diqqat bilan qara. Ko'rdingmi? Endi seni navbating. Urinib ko'r. Said Murod, nima qilyapsan o'g'lim? Mahlis ko'rsatgandek qoqmoqchiman. Nega ko'zlaringni yumasan? Qo'limni tesha bilan urib olishdan qo'rqayapman. Qo'llaringni taxta ustiga qo'y. Keyin ko'zingni yum. Endi yana taxtaga qo'lingni qo'yib, ko'zlaringni yumma. Qo'y. Said Murod, buni ko'ryapsanmi? Bu tomoni o'tkir. Qo'rqayapman. Ko'ryapsanmi o'g'lim? Odam zotiga ko'zlar juda zarur. Qiyinchiliklardan cho'chisang, maqsadingga yetolmaysan. Sen doim muammoni ko'zlariga tik boq. Uni hal etish yo'lini izla va albatta topasan. Faqat ko'zlaringni yumib olma bolam. Doimo oldinga qara. Sinovli damlarda aslo ko'zingni yuma ko'rma. Endi esa teshani qo'lingga olib, mixni qoq. Barakalla. Said, nimaga hali ham kiymading? Rahmat senga. Nima bo'ldi? Endi yuk tashuvchi bo'lib ishlamayman. Ha, unda kim bo'lib ishlamoqchisan? Hozircha bilmayman. Ammo yuk tashimayman. Hammasi uchun rahmat oshna. Ko'rishguncha. Salom Said Murod Rajabovich. Salom Talqat. Men haliga kechasi bilan o'ylab chiqdim. Va qarorga keldim. Mana, oling. Nima bu? Bu uyimizning hujjatlari. Ola qoling, iltimos. Talqat, men
Men hech qachon unutmayman. Rahmat qadirdonim. Bunday demang. Siz menga hayot mazmunini qaytardingiz. Yana bir bor rahmat. Men buni hech qachon unutmayman. Hujjatlarni idoramga olib kelganlarning aksariyati o'zlarining eng qadrli narsalari bilan tavakkal qilishgan. Qozoqlar, ruslar, qirg'izlar, ukrainlar. Ular mening birodarlarimga aylandilar. Umidsizlik paytlarimda qo'llab-quvvatlashdi. Do'stlarimning yordami kuchimni 10 barobar oshirdi va tushkunlikka tushmadim. Ammo afsuski, ko'pincha hayotda hamma narsa biz rejalashtirgandek bo'lmaydi. Afsuski, bankimiz sizga kredit ajrata olmaydi. Balki biron chorasi bordir? Yo'q, hech qanday chora yo'q. Yaxshi qoling. Said Murat Rajabovich. Ha. Kredit komitesi quyidagicha qaror chiqardi. Rad etilsin. Afsuslaman. Sababi nima? Siz topayotgan daromad ming afsus talabimizga mos emas. Boshqa banklardan ham surishtirib ko'ring. Marhamat, oling. Nima bo'ldi? Tushunmadim, nega rad etishadi? Hujjatlarni to'g'ri taqdim qildik-ku. Ular bunga haqli. Xo'sh, endi bu yog'i nima bo'ladi? Ishlaymiz. Tushkunlikka tushmasligimiz kerak. Albatta daromad topamiz. Bir yil yoki undan ko'proq vaqt kerak tuzamiz. Ayjana, mashg'ulotlarning jadvalini tuz. Balki bu ham yaxshilikkadir. Vaqt ko'rsatadi. Biz hozir poyezdda ketyapmiz. Tashqariga qara. Tasvirlar o'zgarishini ko'ryapsanmi? Go'zal o'rmon bor edi. Endi esa bekat keladi. Hayotimiz ham shunday davom etaveradi. Tasvirlar qanday o'zgarganini sezmay qolamiz. Go'yo bir umrlik filmni tomosha qilayotgandekmiz. Faqatgina voqealar va vaziyatlar o'zgaradi. Va mana shularning hammasida Said. Muhimini qo'ldan chiqarmaslik. Ko'zlaringni yum. Endi esa xayolan. O'z hayot tarzingni, barcha bosqichlarini tasavvur qilib ko'r. Lena! Lena, Said qani? Xudoyim ey. Said! Shu tariqa insonga o'ziga bo'lgan ishonch shakllanadi. Shu yerdamiding aqlliginam? Seni izlayotgandim. Kecha sotib olingan narsalarni ro'yxati qani? Ha, hozir. Mana bu yerda hammasi yozilgan. Yaxshi, berchi. Demak, kitob o'qishga qiziqasan. Ha, juda qiziqarli kitob.
Zigmund Freud. Aa, qo'lingdagi juda ham jiddiy asar. Psixologiyani yoqtirasanmi? Men hamma narsaga qiziqaman. İnsoniyatni ruhiy olami qiziq. İçki dünyası, uni o'y hayollari, xatti-harakatlari tushunyapsizmi? Juda qiziqarli. Mana bu odam Freud insoniyatni ichki olamiga qiyo boqadi. U yaxshi fikrlaydigan shaxs. Mana. Uni so'zlariga bir quloq soling. İlk bora tosh o'rniga janjalni tashlagan kimsa tamaddun yaratuvchi edi. U juda zo'r aytganda bu so'zlarni. Ha, bu shubhasiz. Bilasanmi, fikrlashing menga yoqyapti. Darvoqa, yaqinda shahrimizga Norbekov yo'nalishi bo'yicha mashg'ulot o'tuvchi trening ayol Aleksandra Zalina keladi. Mazkur tizim bilan yaqindan tanishmoqchi bo'lganlar uchun ochilgan 10 kunlik mashg'ulotga yozilgandim. Dushanba kungi ilk darsga seni ham yozdirib qo'ydim. Orzu nima o'zi? Orzu bu sizni xohishingiz, ya'ni sizni ichki kuchingiz. Agar orzuingiz bo'lsa, siz barchasiga erishasiz. Asosiysi, orzuingiz naqadar kuchli ekanini anglab oling. Orzu bor joyda umidsizlikka o'rin yo'q. Sizga yaxshi istiqbolli ish topishga nima xalaqit beradi? Hech narsa. Yaxshi do'st orttirishgacha nima xalaqit beradi? Hech narsa. Orzu bo'lsa kifoya. Eng muhimi, orzuingiz qanchalik kuchli ekanligini aniqlash. Bu kichik bo'lishi yoki koinot kabi cheksiz tuyulishi mumkin. Sizda hech qanday to'siq yo'q. Imkoniyatingizni kengaytiring. Orzu qiling. Ofisni ta'mirlab berganimiz Nadejda Igorevna ko'magida Aleksandra Zalinaning mashg'ulotlariga kira oldim. U Norbekov uslubida saboq berardi. Negadir murabbiy menga e'tibor qarata boshladi. Kutilmaganda xayolimga ham keltirmaydigan taklif bilan murojaat qildi. Har bir odamning ikkita tug'ilgan kuni bo'ladi. İlk bora bu dünyaga tirik mavjudot sifatida kelasan, ikkinchi marta esa kerakli kasbni tanlay olasan. Men shunday muhim qaror qabul qilish ostonasida edim. O'sha daqiqadan boshlab hayotim butkul o'zgarib ketdi. Yo'q. Eplolmayman. Qo'limdan kelmaydi. Bu imkonsiz. Agar shunday fikrlashda davom etaversang, bilib qo'y, hech qachon eplolmaysan. Umuman hech narsani uddalolmaysan. Quloq sol. Sen o'zingga ishonmayapsan. O'zingga ishonching yo'q. Agar o'zingga shuni ta'kidlayversang, hech narsa qo'lingdan kelmaydi. Shunday yashamoqchimisan? Bor, devoringni oqlab yuraver. Agar buni istamasang, avvalgi hayot tarzingga qaytishni Unda ishonchsizlikni yengib o't. Qanotlaringni yoy, parvoz qil. O'zingizni qanday his qilyapsiz, qadirdonlarim? İlk bora chiqish qilgan kunimni aslo unutmayman. Bu mutlaqo yangi taassurotlar edi. Butunlay o'zgarishimga to'g'ri keldi. O'zimni, ichki olamimni yangilashga majbur bo'ldim. Hayotga bo'lgan qarashlarimni ham butunlay o'zimni shu jarayonga bag'ishladim. Xotirjamlik bilan Yodlab olingan matnni ishonch bilan aytasan. Kecha mashq qilganimizdek. Kecha tomoshabin bo'lmagandi. Qanaqasiga menchi? Unutmasayt, men eng tanqidchi va qaysar muxlising bo'laman. Endi ikkimiz bog'liqmiz, ya'ni bir jamoamiz. Men senga 100% ishonishni istayman. Bor, ularni qalbini zabt et. Men senga ishonaman. Omad. Hurmatli do'stlar, Sizga Said Murod Davlatovni tanishtirmoqchiman. U mashqlarni to'g'ri bajarish tartibini ko'rsatadi. Kutib oling. Uddalaysiz. Rahmat. Salom. Salom, salom. Hurmatli do'stlar, bugun siz bilan mushaklar mashqini bajaramiz. Ushla, bu seni ilk bor halol ishlab topgan maoshing. Rahmat. Mana bu ham senga. Ol. Bu nima?
Nurbekov institutidan maxsus taklifnoma. O. Endi Moskvaga ketamiz. Nima? Akademik Nurbekov uslubida o'qishni boshlaysan va shu bilan birga Magenda ham o'qishni davom ettirasan. Tabriklayman. Siz bugundan Magen talabasiz. Rahmat. Endi qabul bo'limiga boring. Hujjatlaringizni rasmiylashtirib berishadi. Nufuzli oliygoh talabasi bo'lganimga hanuzgacha ishona olmasdim. Marhamat, ustoz sizni kutyaptilar. Ammo mo'jiza yuz berdi. Taqdir meni yana bir ajoyib uchrashuv tomon boshlab borardi. Orzuimdagi ustoz bilan uchrashtirganim uchun Xudoga minnatdorman. Mirzakarim Sanakulovich Norbekov mening keyingi faoliyatimga katta ta'sir ko'rsatdi. Александра? Хуш келипсиз. Миннатдорман. Исмим Гербо. Александра. Мен ҳам хурсандман. Гербо. Сайдмур. Хурсандман. Шу ерда ва Қарағандида бўладиган машғулотларнинг ташкилотчисиман. Бу ерлан укам, хурсанд. Доимий кўмакчимиз бўлади. Хуш. Qozog'iston besh barmog'i yoqdimi? Bunaqa shirin taom yemaganman. Osh bo'lsin. Aytmoqchi, mening rafiqam eng zo'r oshpaz. Bir narsani unutmang, u kishi bizni onamiz bo'ladilar. Aytgancha. Dadam oyimni shunchalar yaxshi ko'radilarki, hatto bizni ham yo'llariga yo'latmaydilar. Albatta, qizim. Qozog'iston sizga yoqdimi? Albatta. Men tashqariga chiqib kelamiz. Yur, xo'p, yaxshi. Bu yerga birinchi marta kelishingizmi? Ha, bilasizmi, men juda ko'p o'qiganman. Mideyani ko'rish orzuim edi. O'g'lim olib borishadi. Yo'q, chekmayman, rahmat. To'g'ri qilasan. Nega unda chiqding? Shunchaki seni ranjitgim kelmadi. Ichasam? Yo'q, albatta. Men musulmonman. Namoz o'qiyman. Orzudagi erkak ekansan-da. Enesa chekishni tashlashni orzu qilaman. Axir shuncha yil azob chekdim. Buni shunchaki aytdingmi? Tushunmadim. Nima demoqchisan? Chekishni tashlashni orzu qilaman deding. Chinakam orzuingmi? Yoki shunchaki chiroyli gapirdingmi? Yolg'on so'zlashni yomon ko'raman. Va to'g'risini aytganda buni azaliy orzuim deb atash mumkin. Ammo bir o'zim uddasidan chiqa olmayman. Savolimga javob berchi. Nahotki orzuing ijobati baland tog'ga chiqishdan ko'ra murakkabroq bo'lsa, yoki jazirama sahroni kechib o'tishdan ko'ra azobliroqmi? Asl maqsadingni tushunmayapman. Shunchaki ba'zi odamlar orzusiga erishish uchun astoydil mashaqqat chekib qolgan narsalardan voz kechadi. Birgina Everest cho'qqisiga chiqish ularning orzusi. Boshqa birov esa o'limga taslim bo'lmaydi. Va olg'a qadam tashlaydi. Hatto sahroni ham zabt etadi. Bir tomchi suv topish orzusi bo'ladi. Niyatiga yetib, shu bilan baxtiyor bo'ladi. Senchi, bor yo'q qo'lingdagi tamakini o'chirishing kerak. Shunda orzuing amalga oshadi. O'ylab ko'r. Irodang naqadar kuchsiz ekanini. Bahslashma. Orzu yo'ling qiymati ancha oson. Yürüyler çoğacağımız.
sizni bekorga taklif qilmagan ekanmiz. İcozat bering, mehmonlarimiz Said Murod va Aleksandraga minnatdorlik bildiray. Umid qilamanki, bu bizning shahrimizdagi oxirgi mashg'ulot bo'lmaydi. Katta rahmat. Yana bir uchrashuv uchun Allohga shukr qilaman. Yerbol hayotimga tasodifan kirib keldi. Ammo ko'p yillar davomida eng yaqin do'stimga aylandi. Aynan Yerbol menga Qozog'istonni tushunishda va sevishda yordam berdi. O'zimni bu zaminning bir qismi ekanligimni his qilishga o'rgatdi. Aynan shu yerda men mustaqil mashg'ulotlar berishni boshladim va murabbiy bo'ldim. Yerbol bilan birgalikda Qozog'iston va Qirg'izistonning serhosil yerlari orqali uzoq yurdik. Biz mashg'ulotlarimizni ushbu sehrli o'lkaning eng chekka va mehmondo'st burchaklarida o'tkazdik. Yerlan, men to'layman. Sen yoqilib. Yaxshi, tushundim. Said, orzuing bormi? Albatta. Men yaxshi kitob yozmoqchiman. Ha, odamlarga foydali. Orzuga erishish yo'lida nima qilyapsan? Bilasanmi? Mana shu harakatlarimning asosiy maqsadi shu bo'ladi. Biroq uni amalga oshirish uchun uzoq vaqt ketishini juda yaxshi anglayman. Lekin baribir kitob yozib qoldiraman. Qalbimdagi olovni osonlikcha o'chirib bo'lmaydi. Qorni yog'ishini qara. Ah, hozir seni. Hoppa! Yosh bolalar. Rahmat. Hurmatli tinglovchilar, hozir bozorda inqiroz tilida ikki belgi bilan yoziladi. Biri xavfli degani, ikkinchisi qulay imkoniyat deganidir. Bu shuni anglatadiki, inqiroz bozorni havaskorlardan tozalaydi. Ularning ulushi professionallarga o'tadi. Axir ehtiyojlar yo'qolmaydi. Odamlar endi arzon mahsulot hamda xizmatlarni sotib olishni boshlaydi. Nimalar? Ishon beler unga. U qallob. Shoshma, shoshma, oxirgacha eshitaylikchi. Quloq solmanglar unga. Uni mendan juda katta qarzi bor. Said Murod Davlatov, iltimos, qochishga urinma. Mana bu sudga chaqiruv qog'ozi. Do'stlar, qarzdorlik hissi ne kadar og'ir ekanligini ko'ryapsizmi? Ular xohlagancha sizni kamsitadilar. Anatoliy, sizga qoyil qoldim. Agar butun omma oldida meni firibgarlikda ayblashni orzu qilgan bo'lsangiz, u amalga oshdi. Endi ketishingiz mumkin. Agar ularning orasidan kimdir meni o'rnimga qarzni qaytaradi deb o'ylagan bo'lsangiz, unda xato qilasiz. Orangizda meni o'rnimga qarzni qaytarishni istaganlar topiladimi? Nimalar deyapsiz o'zi? Nimaga siz uchun pul to'lashimiz kerak?
Biror nima desang-chi? Men nima deyman? Axir o'zing boshlab ketding. Sen gapir. Ko'ryapsizmi? Men esa sizga shuncha odam oldida va'da beraman, tez orada qarzingizni qaytaraman. Lekin sizdan bir tiyin ham olmaganimni yaxshi bilasiz. Vaziyat shuni taqozo qilgan ekan, majburiyatdan bosh tortmayman. Siz esa biroz sabrliroq bo'ling. Endi ishlashim va mashg'ulotimni davom ettirishim uchun imkon bering. U qallo. Albatta qaytaramiz. Men qallam. Ishonmanglar unga, hammangizni chuv tushiradi. Men inqiroz haqida gapirayotgandim. Eshitaman. Kim bilan gaplashyapman? Saidmurod Davlat. Ha, bu menman. Uyalmaysanmi? Sizni tushunmadim. O'zingni bilmaganga olma firibgar. Juda yaxshi tushunib turibsan. Senda qalarni yaxshi bilaman. Maqsadingiz nima? Negadir anglamadim. Nahotki tushunmagan bo'lsang. Bechora o'g'lim yillar davomida mehnat qilib pul topganda, sen esa uni chuv tushirding. Qallob, mehnat qilib pul topish nima ekanligini bilasanmi o'zi? O'zgalar qayg'usidan zavq qolasan. Albatta qaytaraman. Endi bu gaplarni qamoqda aytasan. Qachon o'rganib olasan? Qasam ichib aytaman. Bu ketishda aniq seni ishdan haydayman. Said, Said, bergil. Bu yoqqa kel. Nima? Salomatmisiz, Munavvar xola? Yaxshimisan, Said? Ovqat yeysanmi? Albatta, xolajon. Shirin chiqibdi. Rahmat, osh bo'lsin. Qo'lingiz dard ko'rmasin, xolajon. Rahmat, Munavvar xola. Arzimaydi. Ozgina non ham bering. Xo'p. Melisa! Doktor, yaramazlar!
Xo'sh, yetib keldingmi? Qani o'rningdan tur. Tur, tur, tur. Bola qol dedim, tur. To'xta. To'xtiga. To'g'riga. Xo'sh, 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 xo'sh. Bunga mana bunday. Bolalar, menga e'tiborni qaratinglar. Mana. Axlanati. Bola qol. Mana bu yoqqa kechi. Tezroq bo'l deyapman. Ana endi meni kalam. Qani? Qala qala qala. Ey, bu yumshoq chiqdi. Bu boshqa gap. Qani, boshla, boshla. Qani, boshdan boshlaymiz. Yana o'ylaymiz. Qala bu. Boshla. Opa. Qani ke. Mana, nasibingni olaring. Qo'lim, qo'lim, qo'lim. Qani bu yoqqa ber. Deysan, tushundingmi? Bola qol endi. Yigitlar, oldik. Mana bu senga. Bu senga. Senga. Bu esa senga. Mana oling. Qaniydi hozir. Qara, bugun oling. Oling, oling. Qorin to'q. Yana boshladingmi? Hammangni adabingni beraman. Ha ha. Rahmat. Sen hammangni bitta-bitta chetib chiqaman. Qani? Xo'sh, yana o'ynaymizmi? Mana boshladikmi? Qani? Ha, ke. Mehribon yigit ekansan. Bu yerda ancha qiynalasan. Omon qolishing qiyin kechadi. Har doim har joyda inson bo'lib qolish muhim. Ko'rib turibman-a? Seni tushunmadim. Tushunish shart emas. Nondan oling. 2 kundan beri hech narsa yemadingiz. Ha. Bola qol. Bosh kimda? Ne? Qizim shekil. Qani kel, kel bosh. Aytgandim ko'ch yertaman deb. Bu qiling. Nima nima nima? Bu buyruq bergan kim bo'ldi? Qani hammang joyingga o't. Nima deding? Zo'ravonlikni bas qil dedim. O'zingni bos, o'zingni bos. Keyin, keyin tushuntirib beraman. Qani yur, yur, ketdik, ketdik, ketdik. Qani yur afar. Tovqin solmalaring. Nima desan shu, nachalnik. Mazza qilib o'ynadik. Men bu yerga 4-chi marta tushyapman. Hamma senda bo'ldi o'zi. Ammo g'ayri-insoniylikka ko'nik qolganim yo'q. Mana. Yigitlarga bir qara. Qara. Bir-biriga sira o'xshamaydi. Sobiq ittifoqni turli shaharlardan kelishgan. Ularni nima birlashtiradi deb o'ylaysan? Bu yerga yaxshi yashagani uchun kelmagan. Aksincha, yaxshi yashash umidida kelib qolgan. Ana o'sha moddiy tomondan yetishmovchilik sabab. Yaxshi yashashni hech bir yomon joyi yo'q. Eng muhimi sen, yigitcha, ko'ryapman, halolsan. Sen harakat qil.
toza qalbingni chirk bosib qolmasin. Tushunarlimi? Mayli. Keyinroq. Vaqt o'tishi bilan o'zing anglab olasan. Asosiysi pok qalbingni asra. Keyin yodda tut. Hech narsani ortga qaytara olmaysan. Mayli. Dam olaman. Men. U haq edi. Ko'p yillar o'tgach menga nima demoqchi ekanligini angladim. Dar haqiqat pul va boylik istagi hukmronlik qiladigan dunyoda toza qalbni saqlab qolish qiyin. Bunga qanday erishiladi? Qalb xotirjamligini qanday asrash mumkin? Ovqating sovib qoldi-ku. Ozgina bo'lsa ham yeng. Siz bu bilan o'zingizga zarar berasiz. O'zingiz yaxshi bilasiz-ku, muammodan qochib qutulib bo'lmasligini. Axir kim? Qani u? Kimni so'rayapsiz? Qayerga yashirindi? U kim? Siz kimsiz o'zi? Qayerda? Bu yerda nima qilyapsiz? Sizni izlayapman. Fuqaro Davlatov. Kim bu? Unga nima kerak? Zebo, nariga xonaga kir. Oldin uyimizda nima qilayotganini ayting. Nariga xonaga kir dedim. Nega go'shakni ko'tarmayapmiz? Men muammoni hal etish uchun tinimsiz ishlayapman. Menimcha esa, siz shunchaki qochishga urinyapsiz. Muammolardan va mendan. Bu bilan nima demoqchisiz? Men sizni navbatdagi suhbatga taklif qilish uchun qo'ng'iroq qilaman. A sizda esa qo'ng'iroqlarga javob yo'q. Odamlar xavotirga tushgan. Asabiy. Bizni tashlab ketishingizdan xavotirda. Seshanba kuni soat 9 da boraman. Kech qolmang. Qo'ng'iroqlarimga javob berish o'zingizga foyda. Buyoqqa kel. Barchaga tez. Yechen. Yechen, karmisan deyman. Iltimos kerakmas. Unday qilmang, o'tinaman. Sen Turkistoningda emassan, onangni uyda emassan. Qani tur. Tur dedim. Tur. Uningdan tur, lanati. Qani yechen. Tezroq deyapman. Shimini ham yech. Nega baqirayasan? Yesh dedim. Tezroq qimirla, bo'la qol. Hosh, qani ko'ramiz. Ha.
Ha. Oyoq kiyimlarida chinarli. Qolingni. Qolingni baland ko'tar. Ko'tar dedim. Qolingni ko'tar. Tinch tur. Xo'sh. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Pulli hidi kelyapti. Pulim yo'q deysan, ha? Demak bunday. Fuqaro Davlatov. Sen imzolagan bayonnomaga ko'ra bu yerga pulsiz kelgansan. Shunday ekan, pulsiz ketasan. Tushundingmi? Keyinda ko'zimdan yo'qol. To'xta. Ey, yo'q. Bunaqasi ketmaydi. Axir pulsiz kelgansan-ku. Jarimani ham to'lay olmading. Shuning uchun bir hafta davomida maxsus hibsxonada qolasan va yaxshilab o'ylab ko'rasan, qonun himoyachilarini aldash qanday bo'lishini. A? Chuvrindi. Alo, ha, Asqar. Bu nima? Ha, so'z berganman-ku. Doim o'ylagan narsamiz bo'lavermaydi. Ammo so'z berganman. Ha, bajaramiz. Endi mana bu yaxshi, yaxshi. Bo'ldi, qizim, uxlaydigan payting bo'ldi. Yo, oyi, iltimos o'qib bering. Keyin o'qib bering. Lena. Ha. Ertalab bir soat tushuntirdim-ku. Har soatda xabar olganingiz bilan pul kelib qolarmidi? Hatto ishlashga ham qo'ymayapsiz-ku. Axir pulni topishim uchun harakat qilishimga imkon bering. Tushunaman. Ha. Alo. Ha, ha. Sizga aytdim-ku, asta-sekin to'playapmiz deb. Oz-ozdan harakatdamiz. Qachonligini bilmayman, yaqin kunda beramiz. Tez orada qarzni uzishni boshlaymiz. Hammaga beramiz. Ha, ha. Sekin asta qaytaramiz. So'z berdimmi, demak ustidan chiqaman. Marta qo'ng'iroq qilyapman. Qachon pullarimni qaytarib berasan? Bolalarim, pullarimni qaytarib ber. Vijdoning qo'rqmasa, qiynalib topganimni. Nega bizni aldading? Saidmurod, pullarimizni qaytarib ber. Yana qancha kutishim kerak? Meni pullarimni qaytaring. Yana qancha kutish mumkin? Senga 100-chi marta qo'ng'iroq qilyapman. Qachon pullarimizni qaytarib berasan? Pullaringizni qaytaramanda va'da bergan. Pullarimizni qaytarib ber. Ustoz, siz aytasiz. Nega bizni aldayapsan? Pullarimni qaytarishga majbur qilaman. Pullarimizni qaytaring. Thank you.
nima gap? Tinchlikmi? Sizga nima bo'ldi? Oyi, dadam yig'layaptilar. Nima bo'ldi o'zi? Qo'rqma, men yaxshiman. Tojikistonga borib kelaman. Oyimni ko'rsam ko'nglim tinchiydi. Chipta olib kel. Bizni chiptaga pulimiz yo'q. Men o'ynagani ketdim. Qanaqasiga pul yo'q. Axir men millionerman-ku. Sen bilan faxrlanaman bolam. Endi haqiqiy erkakka aylanibsan. Oyi, siz tushunmadingiz shekilli. Odamlardan katta miqdorda pul qarzman. Yo'q, sen tushunmayapsan voqeani asl mohiyatini. Bu sinov. U har kimga ham berilmaydi. Alloh seni tanlab sinov yuboribdimi? Demak, sen faqat sen uni hal qila olasan. Biror marta shu haqda o'ylab ko'rdingmi, bolam? Agar sen qarz bo'lgan bo'lsang, faqat o'zing o'sha qarzni uzasan. Bu qo'lingdan keladi. O'z kuchingga ishon, o'g'lim. Ba'zi odamlarni hatto avtobus chiptasiga ham pullari yo'q. Boshqa nolima. Bor va qarzlaringni qaytar. Shundagina o'zing istagan insonga aylanasan. Dushanbega boraman. Yo'lda ehtiyot bo'ling. Xavotir olma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Saidmurod, kela qol o'zimga. Arslonim, shirin toyim.
O'sha kuni oyimning ichki olamini angladim. Yolg'iz boshlari bilan 10 ta bolani qanday oyoqqa qo'yganlar. Shu yillar davomida meni haqiqiy erkak qilib voyaga yetkazdilar. Har bir qadamimni to'g'rilab turdilar. Eng asosiysi, o'z kuchimga ishonishim kerakligini doim ta'kidlaganlar. Meni oyijonim, zaifkina bir ayol meni doim rag'batlantirib turardilar. O'sha kuni ularning so'zlaridan so'ng yana o'zimga bo'lgan ishonchim qaytganini his qildim. Qalbimdagi og'ir yukdan tozalangan degandim. Hammasi oddiy va oson bo'lib qoldi. Miyam ham soat kabi aniq ishlashni boshladi. Maqsadimni va unga boradigan yo'lni aniq ko'rdim. Uni zabt etsam bo'lgani. Do'stlarim, sizlarni qo'rqitmoqchi emasman, ammo meni ahvolim hozir juda ham og'ir. Xato qildim, buni bilasiz. Ammo vaziyatni tuzatish bo'yicha harakatlar rejasi bor. Yordamingiz va qo'llab-quvvatlashingizga muhtojman. Bugun har biringiz o'zingiz uchun qaror qabul qilishingiz kerak. Kelajakda men bilan birga jamoamda qolasizmi yoki yo'qmi? Ammo bugun qolishga qaror qilgan har bir kishi maosh olmay ishlashi kerakligini to'g'ri tushunsin. Ushbu vaziyatni yengish uchun biz juda ham ko'p ishlashimiz kerak. Ko'rib turganingizdek, vaziyat ravon emas. Yana aytmoqchimanki, sizning qaroringizdan qat'iy nazar, har biringizga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Biz ajoyib jamoa edik. Ishoning, har qanday qaroringizni to'g'ri tushunaman. Orangizda qolishga qaror qilganlarni esa ertaga shu vaqtda kutaman. Kechirasiz, Saidmurod Rajabovich. Meni bolalarim, oilam bor. Tushunaman. Hammasi joyida. Kechirasiz. Hammasi uchun rahmat. Ertani kutib nima qilamiz? Men hoziroq aytishim mumkin. Siz bilanman, Saidmurod Rajabovich. Rahmat. Biz ham siz bilan. Nima qilish kerak? Rahmat do'stlarim, men sizdan minnatdorman. Hozir men uchun qilgan ishlaringizni hech qachon unutmayman. Keling, ishga qaytamiz. Ushbu muammoni qanday hal qilish haqida reja bor. Men uni ishlab chiqdim. Hozir 2008-yil. Agar rejaga asosan ishlasak, 2013-yilda, uzog'i bilan 2015-yilga borib, muammoni butkul hal etamiz. Muammolarga yechim topilmaguncha u domiga tortishda davom etaveradi. Inqirozdan chiqish va qarzlarni qaytarish rejasini tuzib chiqdim. Uni jamoaga ko'rsatdim. Biz ishni boshladik. Kunduzi seminar va treninglar o'tkazsam, kechalari shahardan shaharga uchish bilan kunim o'tardi. Men tuzgan reja samarasini bera boshladi. Natijada sekin-asta qarzlardan qutulishni boshladik. O'z rejamni yaxshi natija berishini ko'rdim. U ishonchimni oqladi. Pul ishlash qobiliyati bu bitta narsa.
Ammo eng qiyin vaziyatda foyda ko'rish bu muvaffaqiyatning haqiqiy kalitidir. Shuni anglab yetdimki, ertami kechmi muammolarni hal qilaman. Qimmatbaho tajriba va yangiliklar o'zim bilan qoladi. Professional sportchi sifatida g'alaba uchun har bir yangi sakrash bilan men yanada kuchliroq bo'lardim. Ushbu muammoni hal qilish uchun bor kuchimni sarfladim. Shunday qilib oylar o'tdi. Qarzlar tobora kamayib bordi va men o'z tajribamni odamlar bilan bo'lisha boshladim. Ularga aytar so'zlarim ko'p edi. Shu bilan birga men bir soniyaga ham orzuim haqida unutmadim. Har kuni kitobimga hech bo'lmaganda bitta satr yozishim kerak edi. O'tmishdagi xatolarim menga saboq bo'ldi. Achchiq tajribamni odamlarga aytib berish va ularni xatolarimdan xalos qilish men uchun muhim edi. Shu tariqa ilk kitobim paydo bo'ldi. O'sha kunlarda juda qattiq ishladim va tez orada bu mening hayot tarzimga aylandi. Saidmurod Rajabovich. Ha, mehmon keldi. Eski tanish. Marhamat. Salomat mısınız? Oo, Anatoliy. Salom. Yaxshi mısınız? Adashmasam qarzlardan allaqachon qutulganman shekilli. Yoki yana nimadir o'ylab topdingmi? Sud-masud yurish, Qozog'istondan chiqib keta olmaslik. Xo'sh, adashmasam birinchilardan bo'lib seni qarzingni bergandim. Saidmurod Rajabovich, hammasi ortda qoldi. Ortga qarab yurish yaxshi emas. Bu yerga siz bilan urushgani kelganim yo'q. Unda nega kelding? Siz uchun maxsus taklifim bor. Men sizni jamoangizda ishlamoqchiman. Mayliku, ammo bu senga moliyaviy foyda bermaydi. Hali qarzlarimdan qutilganim yo'q. Sizni tushunaman. Bu muhim emas. Muhimi bunday qiyin vaziyatdan qanday chiqqaningiz menga yoqdi. Shunday ekan jamoangizda bo'lib sizdan o'rganmoqchiman. Damlarda men bilan birga bo'lganingizdan minnatdorman. Bugun qarzlarimizning hammasidan butkul qutildi. Ura! Xayrli kun. Mayor Minboyev. Tanidingizmi? Ajablandim. Nahotki hal etilmagan muammo qolgan bo'lsa. Faqat bitta. Qiziq. Meni ishlarni chala qoldiradigan odatim yo'q. Buni bilaman, janob Davlatov. Bu yillar davomida men haqimda ko'p narsa bilib oldingiz. Kasbim taqozosi.
Men ham har qanday ishni mantiqiy yakunigacha olib boraman. Xo'sh. Bu sizni professional sifatida tavsiflaydi. Hatto sizga hasad qilyapman. Bu safar yana nima qildim sizningcha? Tushunaman. Mendan jahlingiz chiqishiga haqlisiz, lekin xato qildim, ammo uni o'zim to'g'riladim. Qo'ng'iroq qilishimning asl sababi ham shu. Men ikkimizning oramizda tushunmovchilik qolishini istamayman. Aksariyat odamlar meni ishimga noto'g'ri baho berishadi. Menga tush kelganda shaxsiy dushman sifatida qabul qilishadi. Tan olaman. Ma'lum vaqtgacha men ham xuddi shunday edim. Lekin bu uzoq davom etmadi. Sizni tushunaman. O'z vazifangizni bajaryapsiz. Va uni professional tarzda qilyapsiz. Xuddi sizdek, janob Davlatov. Professionalizm qaysi kasbda bo'lmasin, doim hurmatimga sazovor bo'lgan. Demak, oramizda yechilmagan jumboqlar qolmadi deb umid qilaman. Mayor Minboyev. Shundaymi? Deyarli. Men allaqachon podpolkovnik bo'ldim. Lavozimingiz oshgani bilan tabriklayman. Bilasizmi? Men sizdan moliyaviy sohada maslahat olmoqchi edim. Balki bir piyola choy ustida dildan suhbatlasharmiz. Yaxshi. Kelishdik. Katta rahmat sizga. Omad. Yaxshi qoling. Said Murat, qoyil qoldim. Murakkab vaziyatdan chiqishni uddalading. Seni o'rningda bo'lganimda muammoni qanday hal etishni bilmasdim. Bunday vaziyatga tushmasding. Kim bilsin, zamon shunday. Hech kim bundan mustasno emas. Himoyalanmagan. Yaxshisi, kitob yozish qanday ketayotganini aytib ber. Qachon o'qib chiqamiz? Ishlayapman. Ko'p ma'lumotlar to'pladim. Yozyapman. Deyarli tugab qoldi. Menda yaxshi yangilik bor. Bilasanmi, meni davlat xizmatiga taklif qilishyapti. Umid qilamanki, shu tariqa jamiyatga ko'proq foyda keltira olaman. Nima deysan? Ajoyib. Qaroring qat'iy bo'lsa, yordam berishdan xursandman. Tabriklayman. Hozircha ertayu, baribir rahmat. Men yer sotib oldim Bishkekdan. Ko'p qavatli uy qurish uchun. Birga quramizmi? Nima deysan? Men bilanmisan? Muhokamaga o'rin yo'q. Yigitlar, xayrli tong. Yaxshi yangilik bor. Salom. Iltimos, hammani to'plang. Xayrli kun. Qadrdon do'stlarim. Nihoyat men kitobimni yozib tugatdim. Uning nomi Men va pul. Said Murod, siz bilan shartnoma imzolaganimizdan xursandman. Umid qilamizki, bu kitob milliy bestsellerga aylanadi. Rahmat, men buni uzoq kutdim. Ajoyib. Tabriklaymiz. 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 Said Murod Davlatov va uning qanday qilib MDHda milliy
Erkin kitobining taqdimoti. Shunday qilib guldiroz qarsaklaringiz ostida taqdimot boshlanishini e'lon qilamiz. Tabriklaymiz. Rahmat. Rahmat do'stlar. Minnatdor. Hurmatli o'quvchilar, bizning seminar va treninglarimizga tashrif buyuradigan aziz tinglovchilar. Yangi kitobim taqdimotiga xush kelibsiz. Qachonlardir orzuim sari yetib bora olmayman deb o'ylardim. Kelajagim qanday bo'lishini tasavvur qila olmasdim. Mana tog' orasidan chiqqan oddiygina qishloq yigiti qiyinchiliklarga qaramasdan o'z taqdirining egasi bo'la oldi. Mana shu o'rindiqda o'tirib bir narsani angladim. Hayot kurashlardan iborat. Bunga tayyor turmoq zarur. Umidini yo'qotgan kimsani u tezda mahv etadi. Inson o'zi istagan orzusidagi shaxsga aylanmog'i darkor. O'z hayot yo'lingizda adashmang. Asosiysi taslim bo'lmang. Unga albatta erishasiz. Doim odamlarga ishonganman va hayotim davomida shuni yo'qotmaslikka urindim. Hozirgi kunda erishgan muvaffaqiyatlarim avvalgi urinishlarim natijasidir. Har qanday insonga taqdir yo'lida tanlov qilishi uchun imkon beriladi. Buni to'g'ri anglaydimi yoki yo'qmi? Bu muhim emas. Menga yordam ber. Hozirgi ahvolimni faqat sen bilasan. Haq yo'lingdan adashtirma. Bir kuni hammasi yaxshi bo'lishiga ishonaman. O'sha yorug' kunlar albatta keladi. Создан был и под какой звездой, незамеченной или благословенной миром. Нет здесь ничьей вины, сомнений тоже нет. С рождения каждый воин и победителем достоин быть благословенным родительским добром, и взгляд осветил твой путь. Отныне в твоем сердце есть вера и любовь, что сотворили чудо, в себя поверь.
ангел твой за твоей спиной.